العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى دم هذا السورة بس هدايا درس مزدوم الترامس. خب كتاب السير دن بونج وقيد جانمز بني تغلب نصارى لارنا أحكام لارا نصارى بني تغلب يؤخذ من أموالهم ضعف ما يؤخذ من المسلمين من الزكاة. خب مصنف رحمه الله يتدلر كي بني تغلب نصارى لارنا مال لاردن musulmonlardan olinadigan zakotni ikki barobar olinadi. Nima uchun? Chunki Umar roziyallohu anhu mana shunga ular bilan kelish sulh qilganlar sahobalardan bir nima jamoatni ichida mahzlarda go'yoki ijmodiy bo'lib qolgan sahobalar shunga hech kim e'tiroz bildirmadi. Umar roziyallohu anhu mana shunda kelishdilar ular bilan. Ular o'zlari taklif qilgan, biz degan shuncha musulmonlardan olayotgan zakotni ikki barobarini to'laymiz degan bo'pti deganlar. Yo, jizya sifatidada u. Bu faqat miqdorida aytilyapti. Zakotni ikki barobar degan miqdoridagi gap bu. Va yuqadu min nisaihim va la yuqadu min sibyanihim. Ularda ayollardan olinadi, yosh bolalardan olinmaydi, chunki sulh sadaqaga nima bo'lgan mudofa. Ya'ni ortiqcha ikki barobar sadaqaga tushgan, sulh shunga kelishilgan va sadaqa ayollarga vojib bo'ladi, yosh bolalarga emas. Va xuddi shuningdek mudoaf ikki barobar bo'lgani ham shunday bo'ladi. Endi bu sulh bilan kelishilgandan keyin sulh bilan bo'lgan narsa boshqa bo'ladi. Va qala Zufar rahimahulloh la yuqadu min nisaihim aydon. Ularni ayollaridan ham olinmaydi degan bu Shofiy rahimahullohning so'zlari. Ayollardan olinmaydi. Xo'p. Shofiy rahimahullohning so'zlari ham shu, ya'ni ayollardan olinmaydi li'annahu jizyatun fil haqiqa ala ma qala Umar. Haqiqatda olganda bu jizya, bu Umar roziyallohu anhu aytganlariga o'xshab hadihi jizyatun fasamuha ma shi'tum. Ular aytganda jizya to'lashni nima qilib turib shuni berib turaylik, boshqacha ism bilan ismlaylik deganda nima desanglar deyveringlar, biz uchun jizya bu degan. Xohlagan narsa bilan ismlayveringlar degan. Va li hada tusrafu masarifal jizya. Shuning uchun ham jizyani o'rinlar joylariga ishlatiladi. Ayollarga jizya yo'q. Ayollarga shuning uchun ham jizya bermaydi degan. Bu Shofiy bilan Zufarning gapi. Valana bizniki bo'lsa annahu malun vajaba bisulhi. Bu mol bu sulh bilan vojib bo'ldi. Ayol kishi min ahlil vujubi mislihi alayha. U ayolga xuddi bunaqangi narsalar vojib bo'lsa bo'layotgan ahldan u. Ya'ni sulhlashib to'lasa bo'layotgan narsa. Val masrif masalihul muslimin. Sarflaydigan joy musulmonlarning foydalari, ya'ni foyda o'rinlariga sarflaydi. Li annahu malu baytul mal. Chunki bu baytul molning moli bu. وَذَلِكَ لَا يَخْتَصُّ بِالْجِزْيَةِ. Bu jizyaga xos bo'lib qolmaydi. Jizyaga xos bo'lib qolmaydi. Masalan, musulmonlarning manfaat joyiga sarflanavergandan keyin aynan jizyani joyiga sarflanyaptimi, demak jizya ekan degani emas deyapti-da. Jizyani joyiga sarflansa boshqa narsa ham sarflanaveradi, musulmonlarning masolihiga sarflanadi jizya ham va sulhdan kelgan narsa ham. Hop, ala tara annahu la yura'a fihi sharoituha. Uni qarang, unda jizyani shartlari shart qilinmaydi. Demak, bu sulh bilan olingan narsa bo'ladi. Umar roziyallohu anhu aytganlarida biz jizya deymiz, sizlar nima desanglar deyveringlar deganda uni oti jizya bo'lgani bilan lekin ma'noda boshqacharoq, ya'ni sulh bilan olingani uchun ayollardan olinaveradi bu. Va yudau ala mavla taglibiy al xaroj. Taglibiylikni mavlosiga xaroj belgilanadi, ya'ni jizya, ya'ni taglibiylik odamni mavlosiga, quliga. Va xarojul ardi bi manzilati mavla al xurashiy. Va yerni xaroji bo'lsa ham belgilanadi, yerni xaroji ham belgilanaveradi, xuddiki Qurashiy kishini mavlosiga o'rnida. Ya'ni jizya va yerni xaroji Qurashiydan olinmaydi va tuhazu min mu'taqihi, uni mu'taqidan olinaveradi. Ya'ni Qurashiylik odam ozod qilgan odamdan olinaveradi. Fakazalika hahuna tuhazul jizyatu min mu'taqid taglibi. Taglibini mu'taqidan olinaveradi. Mavlo degani uni ozod qilgan odami deganda, mavlo o'zi mu'tiq va mu'taqqa ishlatiladi. Hozir bu yerda mu'taq ma'nosida taglibiylik odam ozod qilgan odam ekan. Quli devordim-ku men. Taglibiylik odam ozod qilgan odamga xaroj belgilanadi. Fakazalika hahuna tuqazul jizyatu min mu'taqid taglibi va illam yuqaz min at-taglibi. Taglibini o'zidan olinmasa ham lekin mavlosidan olinadi.
va yerindan xaroji ham olinadi. Xuddiki qurashiylikni mavlosi o'rnida degani, qurashiylikni mavlosidan, qurashiylikni o'zidan olinmaydi, mavlosidan olinadi-ku. Bu ham taqlibiylikni o'zidan olinmaydi, mavlosidan olinaveradi. Zufar aytgan ekanki, yudafu undan ikki barobar olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlari uchunki, inna mavlal qavmi minhum. Bir qavmni mavlosi o'shalardan. Demak, o'zini mavlo ulardan bo'lgandan keyin mavlosidan o'zi egasidan, sayyididan ikki barobar olingandan keyin mavlodan ham ikki barobar olinadi deyiladi. Ala tara anna mavlal hashimi yulhaqu bihi fi haqqi hurmati sadaqa. Mana qarang, hoshimiy kishini, bani hoshimdan bo'lgan kishi, hoshimiy deyiladi. Shu bani hoshimdan bo'lgan kishini mavlosi u sadaqa haromlik haqida unga qo'shilinadi, ya'ni mavlosi o'sha xuddiki o'shani hukmida bo'ladi-ku, deyaptilar. Bu Zufarning gapi. Valana bizniki bo'lsa anna hadha takhfifun val mawla la yulhaqu bil asli fihi. Bu takhfif, bu osonlashtirish, yengillashtirish. Mavlo aslida bu osonlashtirishga nima qilmaydi? La yulhaq, ya'ni qo'shilmaydi. Va li hadha tudaul jizyatu ala mawla al muslim. Shuning uchun ham musulmon kishining mavlosiga jizya belgilanadi agar nasroniy bo'lsa. Musulmon odam, ozod qilgan odam nasroniy bo'layotgan bo'lsa, unga jizya belgilanadi. Bu musulmonga belgilandigani emas u. Boshqa odam u. Bi xilofi hurmat sadaqa, sadaqani haromlik buni boshqacha. Chunki hurmatlar shubhalar bilan sobit bo'laveradi. Ya'ni hoshimiylikda nimasi sadaqa harom bo'ldi dedik-ku Zufar. O'shanga radiya beryapti-da, shubha bilan haromlik sobit bo'laveradi. Ya'ni harom bo'lgan narsa bir shubha bilan haromligi ko'rinyapti desa, bo'ldi harom deb e'tiborga olaveramiz deydi. Shuning uchun ham hoshimiyga, mavlo kishi hoshimiyga shuni haqida nima qildi? Ilhoq qilinuvdi buni haqida. Ya'ni bu narsa boshqa narsa deyapti. Sadaqa haqida bunga bu boshqa narsa. Vala yalzamu mavlal g'ani haythu la tahrumu alayhi sadaqa. Boy kishining mavlosiga lozim bo'lmaydi. Haythu la tahrumu, ya'ni bu narsa boyning mavlosiga lozim bo'lmaydi. Chunki sadaqa unga harom bo'lmaydi. Ya'ni boy kishi, bir boy odam ozod qilgan bo'lsa bir kishini, u ozod qilingan odam kambag'al bo'lsa, unga sadaqa bersa bo'ladimi? Boyga berib bo'lmaydi, bunga bersa bo'lardi-ku. Va innamal g'ani mani'un, innamal g'ina mani'un, bida boylik man qilib turadi. U boylik unda yo'q-ku mavloda. Va lam yujad fi haqqil mavla. Mavlona haqida bu boylik yo'q, ko'rinmadi. U boy emas-ku bu. Ammo hoshimiy bo'lsa falaysa bi ahlin li hadhihi silati aslan. Bu silaga, bu nimaga, yaxshilikka hech ham ahl emas, sadaqa o'rni emas u. Li'annahu sina li sharafihi va karomatihi an awsakhin nas. U sharafi uchun, karomati uchun odamlarni qul kirlaridan saqlangan. Fa ul hiqobihi mavlahu. Uni mavlosi ham shunga qo'shildi, bu hurmat uchun, ehtirom uchun bo'lgan narsa. Ammo haromlik ma'nosi bo'lsa boshqa narsa u. Vallohu a'lam. Bayon masarifil xaroji val jizya. Endi xaroj va jizyani sarflash joylari qayerlarga sarflanadi? Qola va ma jabahul imomu minal xaroj va min amvali bani taqrib. Imom xarojlardan yiqqan narsalari va bani taqribdan yiqqan narsalari va ma ahdahu ahlul harbi ilal imom va ahli harblar imomga hadya qilib o'zlari olib kelib bergan narsalar va jizyalar, bular hammasi yusrafu fi masalihil muslimin. Musulmonlarni foyda o'rinlariga sarflanadi. Masalan, kasaddi sug'ur, chegaralarni mahkamlashga va bina il qanotir, ko'priklar qurish, qanotir va jusur ikkoyam ko'prik. Qantara degani bu nima? Suvni oldin to'sadigan narsa bor-ku. Nima deyiladi? Davon. O'sha davonlar qilishga va ko'priklar qilishga va yu'ta qudatul muslimin, musulmonlarni qozilariga shundan oylik qilib beriladi va ishchilariga, ulamolariga minhu ma yakfihim, unda kifoya qilayotgan narsa baytul moldan olib yeydigan nima bo'lib qoladi. Byudjetda hozirgi kundagi byudjetga qo'yiladi. Byudjet puli qayerga sarflanadi? Aynan o'sha askarga, ta'limga, yo'l qurish, boshqa musulmonlarni manfaatiga, doktorxonalarga, boshqaga, shunday. Li'annahu malu baytul mal. Va yudfa'u minhu arzaqul muqatila va zararihim. Va undan yana jangchilarni rizqlari ham, tirikchiligi ham undan beriladi va ularning farzandlariga ham shundan beriladi. Chunki ular musulmonlar uchun yuribdi o'zi. Chunki u baytul molni moli, fa innahu wasala ilal muslimin min ghayri qital, bu musulmonlarga hech qanday urushsiz kelgan va u musulmonlarni masalihlari uchun tayyorlab qo'yilgan. Bu baytul mol musulmonlarga manfaat bo'lishi uchun ishlatiladi. Wa ha ulai amalatuhum va nafaqatu zarari ala al-aba. Ana ular, shu ularni, musulmonlarni omillari bular, ulamolar bo'lsin, qozilar bo'lsin, kim uchun yuribdi, kim uchun vaqtini sarflab
ertadan kechgacha bir joyda o'tiradi masalan. Musulmonlar uchun va zurriyotlarining nafaqasi otalariga bo'ladi. Falaw lam yu'taw kifayatahum. Agar otalariga kifoya qilgulik narsa berilmasa, ular kasb qilishga muhtoj bo'lib qoladi. Da keyin falayatafarraguna lilqital. Ya'ni qitalga bu nimalarda aytayapti ekan jangchilarni. Qitalga foriq bo'lmay qoladi. Bu hammaga to'g'ri kelaveradi, qoziga ham, ulamolarga ham, ommalik doktorlar masalan, shurtalar, bular hammasi shu. Kim uchun o'zlarini habs qilib yuribdi? Xalq uchun, omma musulmonlar uchun. O'shanday bo'lgandan keyin omma musulmonlarni nimasi baytul molidan olib yashaydi. Xalifa ham xuddi shuni o'zi masalan. Xalifa ham baytul moldan kifoyasi miqdoricha olib yeydi. Lekin mumkin emas o'zining yaxshi ko'rgan odamiga ming minglab berib yuborishi. Biroq she'r o'qisa o'sha yaxshi ko'rgani uchun ajablantirsa o'sha yerda 100 ming dirham, 200 ming dirham, 600 ming dirham qilib turib saxiylik bilan nom taratgan. Shu narsada juda odamni bir nima qiladigan narsa, bir xijolatga tushiratgan narsa, masalan Harun Rashidni kecha bir nimalardan o'qib qoldim. Meni mulkim deb gapirganda, meni mulkim deb bir chiqqanda bir kishiga nasihat qilgan menga deganda, u nasihat qilgan da ko'p gaplar gapirgan, o'shunday nimalarda ba'zi joylarda meni mulkim degan joylari kelib qoladi. Shu meni mulkim deyishi nima degan gap? Uni mulki musulmonlar qancha qon to'kkan u mulk bo'lish uchun. Musulmonlarning mulkiki o'zi aslida u aslida xalifa bilan oddiy fuqaroning hech farqi yo'q. Al muslimuna tatakafa'u dima'uhum. Ularda qonlari hammasi teng bo'ladi ularniki. Va hum yadun ala man siwahum. Har bitta nimada narsada hammani haqqi bor o'sha musulmonlar. Shuning uchun uni xalifani nimasi tasarrufi nazoriy deildi-ku. Meni mulkim deyishi qiziqda endi. Mana yerdan manaqacha bo'lgan mulkim deb gapirishi, shuncha mulkim bo'lib turib deb xuddiki bir boy odam boylikni topib turib, shuncha topgan boyligim bitta bir peli suvga arzimaydi degan joylari masalan. Ammo meni mulkim emas-ku u masalan. Bu musulmonlar ommani mulki u. Xalifa faqatgina undan o'zi ro'zg'ori o'tkilik o'rtacha odamni hayotiday olib turib olib yashashi mumkin. Allohul musta'an, ya'ni bu holatlar juda o'zgarib ketgan holatlar, juda ko'p holatlar o'tib ketgan boshimizdan. Va mamata fi nisfi sanah, ya'ni bo'lib ham Harun Rashidlar eng yaxshilik bilan, salohiyat bilan nom taratgan odamlar ular. Alloh rahmat qilsin. Va mamata fi nisfi sanah, kim agar yildi yarmida vafot etsa, unga atodan hech narsa berilmaydi. Nega? Yil oxirigacha yashagingcha beraydik, yashaganingda beraydik. Ungacha endi bola chaqa nima yeydi? O'sha uchun o'tirgan bo'lsa odam. Li'annahu naw'u silatin va laysa bidaynin. Bu silani bir turi, daym emas bu. Qarz emas-ki uni bersak deyapti. Shuning uchun ham ato deyildi. Fala yumlaku qabla al-qabzi. Qabzdan oldin bu molik bo'linmaydi ato bo'lgandan keyin. O'lim bilan soqit bo'ladi. Xuddi hadiyaga o'xshagan, hadiya qabz bilan tamomiy bo'ladi-ku, qachon olsa uniki bo'ladi. Bo'lmasa bo'ldi, ketdi, vaqtida olmading degandek. Va ahli atolar biz zamonamizda xuddi qozi, mudarrislarga, muftilarga o'xshaganlar odamlar. Bular ahli ato. Yo'q, bersa u oladi, bermasa meni oyligim qolib ketdi demekanda. Bersa oladi, yaxshi, beriladi. Agar bermasa, shuncha pulim baytul molda qolib ketdi, qarz qoldi baytul mol mendan deb ayta olmaydi deganida bu. Agar o'lib qolsa, baytul mol undan qarzi bo'lmaydi bu odam. Ha? Shunga o'xshab qolar ekanda, vallohu alam. Sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad alayhi va sallam.